yil G'uzorda bu adashmasam 3-chi yo 2-chi chempionatimiz o'tkazildi. 2 yil bo'ldi. 3-chi yil уже 3-chi chempionat. Bu chempionatlarni qatnashishimiz kerak. Mana shu qancha chempionat bo'laversa, o'sish ham shuncha ko'p bo'ladi. Bolalarning o'rtasida qiziqish ham ko'payadi. Mana bu baliqchilarga birinchi navbatda baliqchilarga katta rahmat. Bugun hamma maza qildi deb o'ylayman. Shunday. Hamma. Hammasi chiroyli o'tdi. Eng asosiysi shu. Mana bugun 3-o'rinni olgan Tanjiyev Siroj. Men dedi. Tabriklaymiz. Yutuqlar avvalgi bo'lsa, sizlarga omadingiz. Kuchayish kerak. Faqat yarayroq qilasizlar. Nech pul bo'lchi? Bu yerda pul, narsa muhim emas. To'g'ri. Lekin asosiysi musobaqa. Ikkinchi o'rinda olgan Qosiyev Abbos. Sheraka keling. Aka keling.